hakim ahli grafistlar, qadrdonlar. Mana bugun Kamina Abdullatov Haydarov yana sizlar bilan birga va bugun sizlar bilan kompyuter grafikasi haqida gaplashishni davom etamiz. Bugun sizlar bilan kompyuter grafikasi va uning yo'nalishlari, har bir sohasi haqida suhbatlashamiz. Kompyuter grafikasining juda ham yo'nalishlari ko'p bo'lib, arxitektura, dizayn va yoki o'yin, ya'ni gaming yo'nalishiga yoki kino yo'nalishiga va animatsion filmlar yo'nalishiga, reklama roliklar, video roliklar yoki motion grafikalar, infografikalar yo'nalishiga ishlatsangiz bo'ladi. Kompyuter grafikasini nimalarga ishlatishimiz mumkin? Aynan O'zbekiston hududida aynan nimalarga ishlatishmoqda? Masalan, O'zbekistonda eng kompyuter grafikasi bu yo'nalishi bo'yicha rivojlangan soha bu arxitektura dizayn. Chunki O'zbekistonga birinchilardan bo'lib kirib kelgan kompyuter grafikasining yo'nalishidan biri. U 1998 yil yoki 2000 yillar oralig'ida ham O'zbekistonda shu arxitektura dizayn yo'nalishi bo'yicha ishlatilgan. Unda uylarimizni proyektlari 3D ko'rinishi va oldindan odamlarda shunday qiziqish bo'lganki, o'ziga uy qurmoqchi yoki bino qurmoqchi bo'lsa, oldindan qandayligini ko'rib olish ularga qiziq va bunda juda ham ko'p narsa tushish mumkin. Oldindan uyingizni qanaqaligini tasavvur qilasiz, ko'rinishi, rangi, dizayni, shakli, umuman hammasi haqida tasavvurga ega bo'lib va qurayotgan odamga ham albatta uni ko'rsatsangiz, xuddi shunday qilib qurib berishadi. Kompyuter grafikasining yana bir yo'nalishidan biri bu kino yo'nalishi. Kino yo'nalishida nima uchun ishlatiladi? Hayotda yo'q bo'lgan, umuman hozirgi kunda yo'q bo'lib ketgan narsalarni kinoda qanday ko'rsatsa bo'ladi? Dekoratsiya usulida va yoki kompyuter grafikasi usulida. Hozirgi kunda kino yo'nalishida kompyuter grafikasini qo'llashmoqda, ya'ni unda eski qadimiy binolar deymizmi yoki qanaqadir qahramonlar, qanaqadir jonivorlar yoki dinozavrlar deymiz, qadimda hozirgi kunda yo'q bo'lib ketgan hayvonlar yoki umuman hayotda bo'lmagan, o'ylab topilgan hayvonlarni ham o'sha kompyuter grafikasida siz 3D modelini yasab va uni kino ichiga qo'llashingiz mumkin bo'ladi. Juda ko'p kinolarni ko'rganmiz. Dinozavrlar, qanaqadir katta-katta mahluqlar, robotlar juda ham ko'p ko'ramiz. Uni qanday qilishadi ekan yoki hozirgi hayotda dinozavr yo'q-ku degan savol tug'iladi. Uni albatta kompyuter grafikasida xuddi real hayotda bordek qilib 3D modelini yasashadi va uni harakatlantirib kinoda o'sha animatsiya qilib, animatsiyasini ham albatta real ko'rinishda qilib o'shanda ishlatishadi. Bu haqida albatta batafsil hali har bir yo'nalish haqida ma'lumot beramiz. Ya'ni kino yo'nalishida ham shunday ishlatish mumkin. Va animatsion filmlar, ya'ni biz multfilmlar deymiz yoki 3D animatsion filmlar deymiz. Bunda kinodan farqi, siz 3D animatsion filmlar deyarli 100% kompyuter grafikasi, ya'ni 3D grafika asosida ishlab chiqilmoqda. Animatsion film 2D va 3D yo'nalishlarga bo'linsa, biz 3D multfilmlar haqida gapiramiz. Chunki 3D multfilmlarda to'liq har bir mayda detallariga, animatsion filmda ko'ringan har bir narsa 3D modeli ishlab chiqiladi va animatsion filmda ishlatiladi. A kinoda bo'lsa, kinoda albatta syomka jarayoni va syomkani ichiga qahramonlarimizni kiritib, xuddi real syomka bilan muloqotda bo'lgandek taassurot uyg'otadigan darajada animatsiya qilishadi. Biz yana kompyuter grafikasini boya animatsion film va kino yo'nalishida dedik. Kino yo'nalishi bilan, ya'ni kliplar, san'atkorlarning qo'shiqlariga kliplarda ishlatishda ham albatta yo'nalishi bir xil kino bilan, ya'ni syomka qilinadi va syomkani foniga yoki syomkani ichiga biror bir 3D obyekt kiritish kerak bo'lsa, albatta 3D grafikadan foydalanib kelmoqda. O'zbekistonda bu soha ham ancha rivojlanish yo'liga tushdi va yaxshi, hali rivojlangan deb ayta olmaymiz, lekin rivojlanish yo'lida. Uch o'lchamli 3D multfilmlarni ishlab chiqarish ham ancha oxirgi 1-2 yilda ancha sezilarli darajada rivojlanishni boshladi, chunki O'zbekistondan yaxshi multfilmlar, 3D multfilmlar chiqishni boshladi. Bu albatta quvonarli. Hozirgi sizga kompyuter grafikasi yo'nalishlari haqida gapirdim.
va shular ichida 3D animatsion filmlar ishlab chiqarish mening yo'nalishim bo'lganligi uchun va men o'zimni shu yo'nalishim bo'yicha men sizlarga o'z bilimlarim bilan bo'lishaman. 3D grafika yo'nalishiga sabr toqatli bo'la olaman deydiganlarni albatta bu sohaga kirishini tavsiya qilaman. Agar sabringiz yetmasa, yaxshisi boshqa ishni qilganingiz ma'qul. Kompyuter grafikasining yo'nalishlarida, ya'ni qaysi programmalardan foydalanishadi yoki qaysi programmalardan foydalangan ma'qul degan va savollar ham juda ko'p bo'ladi. Hozirgi kunda umuman 3D grafika yo'nalishi bo'yicha qanday programmalar bor degan savollar bor yoki qaysidan boshlaganim yaxshi degan savollar bo'ladi. Eng avvalo siz o'zingizni qaysi sohaga qiziqishingizni aniqlab olganingiz yaxshi. Masalan, siz arxitektura yo'nalishigami yoki kino yo animatsion film yo'nalishiga qiziqasizmi yoki faqat 3D modeling yo'nalishini o'ziga qiziqasizmi yoki faqat animatsiyani o'ziga qiziqasizmi yoki gaming yo'nalishi bo'yicha, ya'ni o'yin ishlab chiqarishga qiziqasizmi? Uni siz avval o'zingiz aniqlab olishingiz kerak. Qaysi biriga o'zi qiziqaman? Va o'shandan kelib chiqib siz o'sha o'rganmoqchi bo'lgan programmangizni tanlaganingiz yaxshi. Chunki har bir softda albatta har bir ishni qilish mumkin. Masalan, 3D Max'da animatsiyani ham arxitektura yo'nalishini ham yoki boshqa ishlarni ham qilish mumkin. Lekin ko'proq har bir soft o'zini qaysidir yo'nalishga ko'proq urg'u berilgan, ya'ni ko'proq o'shanga qobiliyati kuchliroq. Masalan, ko'pchilik O'zbekistonda 3D Max programmasini arxitektura yo'nalishi bo'yicha ko'proq ishlatishadi. U degani animatsiya qilib bo'lmaydi degani emas, u shunchaki ko'proq shunga yo'naltirilgan programma bo'lgani uchun shunday ishlatishadi. Animatsion film yoki kino yo'nalishida yoki animatsiya yo'nalishi bo'yicha umuman 3D modeling yo'nalishi bo'yicha yo'nalishda ishlamoqchi bo'lganlar ko'proq Autodesk firmasini shu Maya degan programmasida ishlashadi va hatto shu Gollywoodni ishlab chiqargan filmlarida ham ko'ramiz, o'sha animatsiya yoki kino yo'nalishida shu Maya programmasini ishlatganini ko'p ko'rganmiz. Va Cinema 4D degan programmamiz bor. O'sha motion grafika deymiz yoki maxsus effektlar, ya'ni special effect deymiz, o'sha special effektlar yoki umuman modeling, u ham ajoyib, juda ham rivojlanayotgan programma, uni ham ishlatishingiz mumkin. Va undan tashqari hozirgi kunda juda ham rivojlanib ketayotgan o'sha Houdini deymiz, u ko'proq o'sha special effektlar yoki maxsus effektlar, VFX yo'nalish deymiz, visual effektlar deydi, ya'ni visual effektlar yo'nalishiga ko'proq yo'naltirilgan. Unda ham albatta 3D modeling, animatsiya, hamma narsa qilishingiz mumkin, lekin ko'proq o'sha VFX yo'nalishiga mo'ljallangan. Hozirgi paytda juda ham ko'pchilik o'rganayotgan yana bitta programmamiz Blender deyishadi. Blender programmasi. U tekin programma va tekin programma bo'lgani uchun ham qandaydir juda ham rivojlanishi juda ham yaxshi, juda ham ko'pchilik o'rganishadi. Qaysidir taraflari juda ham qulay, yaxshi programma. U haqida ko'p aniq eshitganmiz. Ishlatganlar juda ham yaxshi soft deyishadi. Va undan tashqari yana ko'p o'yin yo'nalishi bo'yicha, masalan, Unity deymiz. Unreal degan programmamiz bor. O'sha ko'proq Unity'da o'yin yo'nalishi, gaming yo'nalishi bo'yicha ishlatishadi. Xullas, bu softlarni, ya'ni programmalarni juda ham turi ko'p. Men sizlarga ko'proq eng taniqlilaridan misol keltirdim. O'shaning uchun albatta siz birinchi navbatda o'zingizga shu qaysi sohaga kirmoqchiligingizni aniqlab olganingizdan so'ng programmani tanlaganingiz yaxshi. Chunki siz Blender ishlatadigan bo'lsangiz, siz shu lekin siz animatsion film yo'nalishida ishlamoqchisiz va studiyaga borsangiz, hech kim Blender ishlatmaydi, hamma Maya'da o'tiribdi va siz nima qilasiz? Undan keyin majbursiz, agar yo'nalishingiz faqat 3D model bo'lsa, xohlaganingizda yasashingiz mumkin. Sababi unda har bir modellar bir-biriga o'tkazish mumkin, ya'ni export import degan narsa modelda tushadi, uni siz bemalol foydalanishingiz mumkin. Lekin animatsiya yoki ichida rigging yoki animatsiyasi bo'lgan bir-biriga o'tganda juda ham ko'p xatoliklar kelib chiqadi. Siz bir studiyada ishlatsangiz, u joyda ko'proq boshida o'sha
programmalar tanlangan bo'ladi. Masalan, multfilm ishlab chiqarishda ko'proq o'sha animatsiya bo'lgani uchun asosan Maya programmasi yoki teksturalarini yoki boshqa yana qo'shimcha narsalarni albatta boshqa programmada qilish mumkin, lekin asosan Maya programmasida ishlatishadi. Chunki bu rigging animatsiya yo'nalishi bo'yicha eng qulay soft hisoblanadi. Va kompyuter grafikasining yana yo'nalishlari haqida to'xtaladigan bo'lsak, keyingi yo'nalishimiz hozirgi kunda aynan O'zbekiston sharoitida mebel dizaynga yoki mebel mebel modeling, 3D modeling yo'nalishi bo'yicha ham juda ham yaxshi rivojlangan. Ya'ni sodda qilib aytadigan bo'lsak, siz biror bir mebel mahsuloti yoki mebel naqshini oddiy modelini yasaysiz va uni maxsus stanoklarda, ya'ni chipu stanoklar deydi, xuddi printerdek siz yasagan narsani yog'ochdan yasab chiqarib beradi. Bu ham ajoyib narsa. Juda ham hozir O'zbekistonda rivojlangan sohalardan biri. Hozir sizlarga men kompyuter grafikasining sohalari, yo'nalishlarini aytgan bo'lsam, keyingi darsimizda biz animatsion filmlar ishlab chiqarishning ichidagi yo'nalishlari va har bir bosqichlari haqida suhbatlashamiz va uni kuting. Ajoyib, siz bilmagan ajoyib narsalar ichidan bo'lishi mumkin. Albatta buni kuzatib borsangiz, afsus qilmaysiz.